yol verişmeyi de yaşamak neye? Statistika bo'yicha qoida buzarliklar ko'pda Toshkentda. Qoida buzarliklar ham, yo'l transport hodisasida halok bo'tganlar ham, jarohatlanotganlarga ham. Statistika bo'yicha dunyo bo'yicha hozir mana 1 daqiqaning ichida qancha odamlar vafot etib ketyapti, avariyalar bo'ladi. Bu endi bor narsa, guruch kurmaysiz bo'lmaydi degandek, bu tabiiy holat endi. Odamlar hech qachon atti deb o'ydan chiqqandan keyin bittasi avariya qilaman yoki vafot etib ketaman demaydi. Bu endi bir falokat narsalarda, bexosda bo'lib qoladi. Bir xilda ayniqsa eng salbiy holat borki, ichib rulga o'tirishadi, mast holatda bo'ladi. Ana o'sha sabablar orqali ayniqsa yana bitta narsa bor, xavf tezlikni oshirishdan bo'lib ketadi ko'p holatlar. Qizil chiroqlarga o'tib ketishdan bo'ladi. Endi hech kim misol uchun hamma o'zini oilasiga bag'ri kechqurun uyga qaytgisi keladi. Yo'l qoidasi hech kim buzgisi kelmaydi. Birinchidan hozir jarima juda katta yo'l qoidasiga. A o'sha jarimani misol uchun men nima qilaman to'lab yo'l qoidasi buzib. Undan ko'ra o'sha jarimani o'rniga men pulimga uyga narsa olib kirmayman, bola chaqamga yedirmayman. Baraka bo'ladi-yu, to'g'rimi? Ну, таксисты иногда ведут себя некорректно, так как подрезают, не видят велосипедиста. Я попросил бы, чтобы они вели себя правильно, то есть они, чтобы если видят велосипедиста, чтобы их подрезали, чтобы пропускали их. Тезлина оширшады, да? Тезлина оширшады. Знак турган болады, или? Аркасында албатта инспектор турган болады радарым. Ано что хапайтта, сад газы ташаш керек, хайда очилар. Chunki keyin yana bahslashasizda, voy men 50 anaqada kelyotgandim, 60 da kelyotgandim, mumkin-ku desa, ha, u tizdan turgan 50, nima 50 da yurish kerak, ha? Ha, inspektor prav bo'ladi. Pravasini topshirib qo'yadi bechara shofer. Shuna qilib GAIni pulini to'laveradi. Shoferlar pishoqda yo'l berishmaydi. Ha, pishoqlarda ham bor, ham zebra qatzenko qo'yishdan, qatzenkadan yurmayman. Yo'lni kesib o'tirishadi.